Tün gece bazım davom etdi. Ammo na xotin, na bolalar meni holimdan xabar olib qo'yishmadi. Ertalab hovliga chiqqanimda faqat qo'shni ayol o'g'li, kelini bilan hamma yoqni yig'ib yurgan ekan. Meni ko'rib yonimga yugurib keldi. Hol ahvol so'rayotganda bir pochka pulni cho'ntagiga soldim-da, "Opa, hech kim bilmasin. Rahmat sizga. Katta rahmat." deb xonamga qaytib kirib ketdim. Bechora arzimagan oylikka shuncha mehnat qilib yurib yana xijolat bo'ladi. Kimlardir tekin tomoqlar gerdayib yuradi. Bilmadim. Borgan sari injiq bo'lib ketyapmanmi, yo rostdan ham qarib boryapmanmi bilmadim. Uyda o'tirib o'zim bilan o'zim suhbatlashadigan, hayotimni bir-bir kino tasmasidek ko'z oldimdan o'tkazib bunday yashab bo'lmasligini anglab yetdim. Har qanday sharoitda ham orqaga qaytmayman. O'sha ayolga uylanaman degan qat'iy qarorga keldim. Tavakkal maktabga bordim. Meni ko'rib u ayol qo'rqib ketdi. Qizarib shoshgancha, "Nega keldingiz? Iltimos keting. Ko'rgan odam nima deydi?" kabi so'zlar bilan qarshi oldi. Men ham, "Agar darsdan keyin ikki og'iz gaplashishga rozi bo'lsangiz ketaman," deya qat'iy turib, roziligini olgachgina ketdim. Kechki 17-larda ular maktabdan chiqdi. Ikkilanib mashinamga o'tirdi. Men bor gapni to'kib soldim. Lekin u ayolning ixtiyori o'zida emasdi. Sho'rlik, qizlari, kuyovi, qudalari mahalla ko'yiga hayotini alishtirgan edi. "Iltimos, meni tinch qo'ying." deya mashinamdan tushib ketdi. "Men endi sizni tinch qo'ymayman, bilib qo'ying," deya orqasidan baqirdim. Shunday qilib, men shu ayol uchun kurasha boshladim. Shahar biqinida 2 sotikli bir hovlim bor edi. Uni ta'mirlashni boshladim. U orada maktab direktori, mahalla raisi, qudalari, kuyovi, boringki, butun tanish-bilishlarini oyoqqa turgizdim. Kichik qizi bilan uchrashib, onasini baxtli qilishga va'da berib va nihoyat ayolning roziligini olishga muvaffaq bo'ldim. Uyimga 3-4 kunlab kelmasam ham, "Qayerdasiz? Nega kelmayapsiz?" deguvchi bir inson yo'q. O'g'illarim bilan ishxonada ko'rishaman. Bir kuni katta o'g'limga bor gapni aytdim. U o'ylanib turib, "O'zingiz bilasiz, dada. Men nima ham derdim?" dedi. Kichik hovlim ta'mirdan chiqqach, kerakli jihozlar bilan ta'minlab, kichkina davra bilan uylandim. Bu ayol men o'ylagandan ham ziyoda bo'lib chiqdi. 5 vaqt namozini kanda qilmaydigan, orasida, sarishda, shirin so'zligi bilan yanada mehrimni qozondi desam, yolg'on bo'lmaydi. Erkak kishi uyida mehr olishi uni yanada mehnatkash, g'ayratli qilib qo'yar ekan. Baxtga erishib, xotirjam yashayman deganimda, bu voqeadan xabar topgan xotinim oshga pashsha bo'ldi. Qizlarimni olib urushgani kelibdi. Men ishdaligimdan foydalanib sho'rlikni rosa urushibdi. Qo'shni telefon qilib meni chaqirdi. Yetib kelsam, ikkinchi ayolim og'zi burni qonga belanib yotibdi. Ular ketib bo'lishgan ekan. Nuqul yig'laydi, ammo bir og'iz gapirgani yo'q. Qo'shni doktor ayolni chaqirib, kerakli muolajani oldirib, katta eshikka bordim. Uyga kirishim bilan xotinim jazavaga tushib, menga qarab baqirib o'dag'aylashni boshladi. "Iya, endi xotinliging esinga tushib qoldimi? Seni ogohlantirmaganmidim?" deyishimni bilaman, menga qarab tashlanib qolsa bo'ladimi? Jonim chiqib ketdi. Urib tashladim. Kichik o'g'lim, qizlarim bor ekan. Yugurib chiqishdi. Qo'limdan onasini ajratib olishdi. Shu to'polonda tasodifanmi, bilibmi bilmayman, o'g'lim meni yoqamga yopishdi. Bu hammasidan o'tib tushdi. Shokka tushib qoldim. "Sen menga, otangga qo'l ko'taryapsanmi?" deya tarsaki tushirganimni bilaman, og'zi burnim aralashmish tushdi. Ko'z oldim qorong'ulashib ketdi. Osmon boshimga quladi. Xizmatchi ayolni baqirgani eshitildi. "Otang-ku, oqpadar bo'lasan, bolam," degan gapinigina eshitdim. Hech narsani anglamay qoldim.
miyamda faqat bitta bolam meni urdimi degan so'z aylanardi. Uydan qachon chiqqanimni, kichik hovliga qanday yetib kelganimni bilmayman. Sho'rlik ikkinchi ayolim hamma yog'i shishib, ko'karib ketganiga qaramay, meni holimni ko'rib qo'rqib ketdi. Atrofimda parvona bo'lardi. Meni yana yuragim sanchdi. Tez yordamda shoshilinchga olib ketishdi. O'zimga kelganimda birinchi miyamga urgan narsa "Bolam meni urdimi?" degan savol bo'ldi. Meni shifoxonaga tushganimni eshitib, shifoxonani odam bosib ketdi. Lekin katta o'g'limdan boshqa uyimdan hech kim kelmadi. Nuqul kichik o'g'lim kelib, "Dada, meni kechiring. Tasodifan shunday bo'ldi." deydigandek eshik boyladim. Ammo ming afsuski, na o'g'lim, na qizlarim, na xotinim keldi. Uni o'rniga militsiyaga yozib berishibdi. Shifoxonaga IIB bo'limidan 2 marta xodimlar kelishdi-yu, hech narsa demay, hol-ahvol so'rashib qaytib ketishdi. 2 hafta yotib shifoxonadan chiqadigan bo'ldim. Kiyimlarimni alishtirib, "Oyna-poynangiz yo'qmi?" desam, "Ayolim, menda sizga oyna, go'zalsiz." deya kulib kostyumimni kiydirib qo'ydi. Koridordan chiqib ketayotib, burchakda turgan oynaga ko'zim tushib qotib qoldim. Unda sochlari oppoq bir qariya menga qarab turardi. Xotinimga qaradim. U labini tishlab ko'zini olib qochdi. Iloji boricha chalg'itishga urinib, nimalardir deb, menimcha gaplarini na o'zi, na men tushunardik. Biz so'zsiz jimgina shifoxonadan chiqdik. Shofyorim narsalarni mashinaga joylab eshikni ochib turibdi. Men shu soniyada ko'rinmas odamga aylanib qolishni juda xohladim. Shoshilib mashinaga o'tirdim. Yo'l bo'yi xotinim nimalarnidir gapirib, meni chalg'itishga urinardi. Uyga keldim, eshikni yop, hech kimga ochma, deya o'zimni yotoqqa urdim. 3-4 kun shu ahvolda kunim o'tdi. Bir kech xotinim, "Bir gap so'rasam maylimi?" dedi iymanib. Ha javobini olgach, "Siz butun umr harakat qilib ko'p narsaga erishdingiz. Hammasi oilangiz, farzandlaringiz uchunmi?" dedi. "Men kim uchun bo'lmasa?" dedim jahlim chiqib. Shunda u, "Iltimos, ular nima so'rasa bering. Menga hech narsa kerak emas. Qizimni Xudo xohlasa amallab chiqarib olarmiz. Qolaversa, shuncha ishni qilgan, yana noldan boshlashingiz ham mumkin-ku. Agar kerak bo'lsa, ana, bir xonalik domim bor. Shuni sotib dasmoya qilasiz. Faqat iltimos, yo'q demang," deya yalina boshladi. Men hech narsaga tushunmay, "Nimalar deyapsiz o'zi?" desam, qo'limga prokuraturadan chaqiruv qog'ozini berdi. Keyin bilsam, xotinim idora-idora yurib, arz qilmagan eshigi qolmabdi. Eng dahshatini aytaymi? Arizaga nafaqat xotinim, farzandlarim ham qo'l qo'yishgan. Men har qancha berkitmay, odamlar bilib bo'lishibdi. Boshimga shlyapa kiyib, ko'zimgacha berkitaman. Go'yo odamlardan shu qalpoq ostiga berkinayotgandek yurardim. Qay idoraga kirsam, "Aka, nima qilamiz endi? Tushunmay qoldik," deyishardi. Bir ko'nglim katta eshikka borib hammasini ko'chaga hayda deydi. Ayolimni oyog'imga yiqilib, yalingani uchungina zo'rg'a o'zimni ushlab turardim. Ishxonaga borsam, katta o'g'lim ham o'zgarib qolibdi. Nimamush, firmani uni nomiga o'tkazib berarmishman. Uyalmay yuzimga aytdi shu gapni. O'zimni zo'rg'a tiyib, kechqurun uyga boraman. Hammani yig'. O'sha yerda gaplashamiz," dedimda chiqib ketdim. To'g'ri qabristonga bordim. Ota-onamning qabrini ziyorat qilib o'tirib, "Ishonasizmi? Sizni bir gapingiz esimga tushdi. Ishimdan ayrilib, nima qilishni bilmay yurgan paytim, Qo'yliq bozoridan joy qildirib, dasmoya ham bergandingiz. O'shanda bir achchiq gap aytgansiz. U paytlar ko'zim ko'r ekan. Sizdan xafa ham bo'lgandim. Qarzdorligim uchun buni bilintirmagandim. Ming afsuski, o'sha gapingizni mag'zini kech angladim. Juda kech angladim. Esingizdami siz nima degansiz? Aka,
erkak kişi uylangandan keyin o'z qarindoshlari bilan aloqani uzsa, xotini oldida obro'si qolmaydi. Qarindosh erkakning qanoti. Xotin har kuni kerak. Qarindosh kunida kerak deganingizda, kichkinagina bo'lib olib, aql o'rgatishini qara deb insan qotgan edi. Hammasi to'g'ri bo'lib chiqdi. Meni uyimga na akam, na opa singlim bemalol kelib ketisha olmasdi.